Men nima desam ekan? Men hammangizga savol bermoqchiman. Sizlarni kim yaratgan? Sochingizni, qo'lingizni kim yaratgan? Rangingizni kim yaratgan? Bu ranglarni, sochni, qo'lingizning rangini o'zingiz tanlaganmisiz? Yo'q. Bu narsalarni hech kim tanlay olmaydi. Xudo qanday xohlasa, shunday dunyoga kelgansizlar. Men ham shunday. Men Xudo shunday yaratgan ekan. Menga buni dadam aytgan. Dadam hech qachon yolg'on gapirmaydilar. Men rangimni ham, yuzimdagi, qo'limdagi dog'larni ham o'zim tanlamaganman. Men bunday bo'lishini xohlamaganman. Nega meni masxara qilasizlar? Xudo yaratgan narsani masxara qilasizlarmi? Bu qiz boshqacha. Oyim undan uzoqroq yur, kasali yuqib qoladi dedilaring. Gapirishi ham boshqacha dedilaring. Ko'rinishing maxluqqa o'xshaydi dedilaring. Buncha qo'rqinchli, qanday qilib shu ahvolda ko'chada yuradi dedilaring. Ko'chaga chiqmayinmi? Maktabga bormayinmi? Qaysi aybim uchun?